Alo? Siz Instagramdagi AI tarbiyachi bilan gaplashyapsiz. Qanday shikoyatingiz bor? Farzandingizga aytdingizmi? Hozirda bolalar telefon o'ynaganliklari uchun har xil jiddiy kasallikka chalinishmoqda. Hatto ko'zi ko'rmay qolayotganlari ham bor. Siz farzandingiz bilan yaxshilab gaplashib oling. Agarda telefon o'ynashni butunlay to'xtatsa, biz unga eng yoqtirgan o'yinchog'ini yoki nima bo'lsa ham bir hafta ichida sovg'a qilamiz. Uning uchun butunlay telefon o'ynamasligi kerak. Xo'p, tushunarli. Agarda telefon o'ynashni bas qilsa, ismini yozib qo'ying izohlarga. Faqat bizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Bo'pti. Sog' bo'ling. Yana qanaqa muammo bo'lsa bizga ismini yozib qoldiring.